Saodat asri qissalari 2-chi kitob. Yana bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ashob davrasida o'tirgan choqlarida vahiy holatiga tushib, muborak qalblari ko'pchilik mu'minlar intizor kutayotgan bir ishga izn berguvchi oyatlar bilan to'la boshladi. Ashob Qur'on oyatlarini eshitishga intiq holda qilt etmay o'tirardi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ularni ko'p kuttirmadilar, o'zlariga keliboq indirilgan vahiyni ularga ma'lum qildilar. Hujumga uchrayotgan zotlarga mazlum bo'lganlari sababli jang qilish izni berildi. Albatta Alloh ularni g'olib qilishga qodirdir. Ular o'z diyorlaridan faqatgina bizning Parvardigorimiz yagona Allohdir deganlari uchun quvilgan zotlardir. Haj surasi 39-40 oyatlar. Rasuli zishon sallallohu alayhi va sallam janobimiz bu oyatlarni o'qiganlari zamon ko'zlarida bir ajib nur porladi. Qalblarda qat-qat yig'ilib qolgan yuk chuqur bir nafas olish bilan tashqari otilgandek bo'ldi. Ko'z bilan ko'rib bo'lmaydigan, biroq qattiq alam istiroblarga to'la bu yuk ko'p yillardan beri yig'ilib yotgan edi. Bu yuk 13 yil tosh qotib yotgan edi. Endi ko'chdi go'yo. Lekin o'zi bir pulga qimmat, do'zaxga o'tin bo'lishdan boshqa hech bir qiymati bo'lmagan kishilarning haqoratlariga, mazahlariga, iskanjalariga qarshi bitmas tuganmas bir sabr bardosh bilan to'la edi. Axir bir kun ko'chishi kerak edi. Endi ko'chdi. Endi mushtga qarshi musht, qilichga qarshi qilich bilan javob berish imkoni ochilgan, jang izni berilgan edi. Endi ularning barcha haqoratlari, odobsizliklariga qarshi qadroslash, dars berish payti kelgan edi. Allohdan bu izn kelgach, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mushriklarning ko'p yillik dushmanlik harakatlariga qarshi bir tadbir sifatida Shom yo'lini nazorat ostiga olishga qaror berdilar. Amakilari Hamzaning amriga 30 kishilik suvoriy ajratdilar. Bir oq bayroq berib duo qildilar va yo'lga kuzatib qo'ydilar. Maqsadlari Makka karvoni qaytayaptimi, yo'qmi ekanini aniqlash va ularga tahdid solish edi. Guruh faqat makkalik muhojirlardan iborat bo'lib, ular mushriklarning jafosini xo'p tortgan kishilar edi. Ular bu vazifani bajonidil qabul qildilar. Yana shunisi muhimki, ular hozirgacha Alloh rizosi uchun sabr etgan bo'lsalar, endi Allohning izni va ijozati bilan yana uning roziligi uchun bu vazifani bajarishga kirishdilar. Bu izn berilmaganida ular oxirgi nafaslari qolguncha ham yana sabr qilishlari, bardoshla kutishlari mumkin edi. Ular shunday odamlar edilarki, agar shu onda izn bekor qilingani bildirilsa, sidqi dil bilan bo'ysunib qaytishlari ham qiyin emasdi. Ular yo'l bo'yi Makkada kechgan hayotlarini xotirlab, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning suhbatlarini eslab ketishdi. Allohning kitobidan oyatlar, suralar o'qishdi. Bu yo'lga Allohning rizosi uchun chiqqanlarini bir zum bo'lsa-da unutishmadi. Abu Jahl 300 kishi himoyasida Makkadan olib chiqqan karvonini
eson omon Shom tuprog'iga yetkazib borishga muvaffaq bo'lgan edi. Savdo sotiq qilindi, tanishlar bilan ko'rishildi, yeyildi, ichildi. Shuncha yo'l zahmatlariga yarasha qo'lga kiritilgan foyda yomon bo'lmagan edi. Endi faqat salomatlikda Makkaga yetish, to'rt ko'zla kutayotgan yaqinlari bilan qovushgina qoldi. Yeb-ichib, qaytish taraddudiga tushildi. Tuyalarni jo'shtirish uchun she'rlar o'qildi. Hikoyalar aytildi, birin-ketin sharob kosalari bo'shatildi. Hatto yo'lga tushib ham xursandchilik to'xtamadi. Tuyaga minib olgan Abu Jahl ora-sira yonidagi ko'zadan sharob quyib ichib olar, so'ng yo'l zahmatini unutib, uzoqlarga cho'zilib ketgan qum sahrosiga bepisand nazar tashlab qo'yar edi. Ba'zan ortiga qarab, uning amri bilan harakat etayotgan karvondan shavqlanib ketar edi. Nihoyat u ko'zada qolgan oxirgi qultum sharobni ham ichib tugatib, orqasidan kelayotgan odamni imlab chaqirdi. Ol buni. Menga sharob to'la ko'za keltir. Xo'p bo'ladi, Abul Hakam. Xo'p bo'ladi. Abu Jahl endi dam berish payt kelmadimikin deb karvonga boqdi. Haqiqatdan ham chang tuproqqa belangan yuzlarda bir xorg'inlik aks etar, tuyalar zo'rg'a qadam tashlar edi. To'xtanglar! To'xtanglar! Bu buyruqni orqadagilarga yetkazish uchun yana kimdir takrorladi. Tuyalar to'xtab, yuklar tushirila boshlandi. Endi dam olish kerak edi. Ammo bu nimasi? Abu Jahl bir oz oldinroqqa uzanib boqib hayron qoldi. Oldinda bir karvon ko'rinardi. Tijorat karvoni desa, otliqlar tobora yaqinlashib kelyotirlar. Yuklari ham yo'q. Qo'li darhol qilich bandiga yopishdi. Qaroqchilar-ku. Yana ko'zlariga ishonmay, qo'lini peshonasiga qo'yib qarashga majbur bo'ldi. Voy padarlanat. Bular axir Makka qochoqlari-ku. Deya shivirladi o'ziga o'zi. Buning orqasidan og'zidan shaloq so'zlar chiqib ketdi. O'zi hayratdan dong qotdi. Orqadan yetib kelganlar ham ularni tanib, darhol saf bo'lib tizila boshlashdi. Mudofaga o'tmay iloji yo'q. Qarshilardan kelayotgan otliqlarning boshida hammaga tanish Hoshimiylar naslidan bo'lgan odam ko'zga tashlanar edi. Uni Hamza ibn Abdumutallib derdilar. Abu Jahl Hamza musulmon bo'lgan kun tarixini o'zining boshida qolgan chandiqdan yaxshi eslar edi. Hoy! Sizlar nima xohlaysizlar? Deb baqirdi u. Nimani xohlashimizni bizdan yaxshiroq bilasizlar? Degan javob bo'ldi. Javob ochiq bo'lmadi. Ammo bundan ham ochiq javob bo'lmasdi-da. Abu Jahl bu bir xovuch odam qarshisida osongina taslim bo'lib, "Mana tuyalar, yuklari bilan sizlarniki bo'la qolsin. Faqat o'zimizga tegmang." deydigan odam emas edi. Qolaversa yonida 300 kishilik yordamchisi ham bor. U beixtiyor qo'lini qilichga cho'zdi. Sizlarni birma-bir qilichdan o'tkizib, kallalaringni Masjidi Haramga olib borardim-u, qo'limni qonga bulagim yo'q. Yaxshisi daf bo'lishlaringni tavsiya qilaman. Biz ham xuddi shu gaplarni senga aytamiz, ey Abu Jahl. Faqat kallalar Masjidi Haramga emas, Madinaga olib boriladi. So'zlar borgan sari shiddatlanib, qilichlar qinidan chiqishiga unchalik ko'p vaqt qolmadi hisob. Musulmonlar bor yo'g'i 30 kishi edi. Har biri 10 kishiga qarshi jang qilish kerak. Dushmanlarning oldida go'yo bir xovuchday. Biroq qalblarida iymon bor edi. Ichlarida yillar bo'yi tortilgan azob
ko'rilgan haqoratlarning intiqomi qatlanib yotardi. Ustiga ustak mushriklar bilan jangga izn berildi. Maydonni ularga tashlab ketkilar kelmasdi. Makkaliklarcha ular ham shuncha peshona ter bilan qo'lga kiritgan mollarini olinglar, sizlarniki bo'la qolsin deb osonlikcha tashlab ketadiganlardan emasdilar. Hammani qo'yib shu qochoq makkaliklardan qo'rqadilarmi? 30 kishidan qo'rqib karvonni tashlab qochish uyat-ku, o'lim-ku axir. Ikki taraf qilich yalang'ochlashga shay turgan bir paytda yugurib kelayotgan bir odam ko'rindi. To'xtanglar, shoshmanglar, to'xtanglar deb baqirar edi. To'xtashdi. U Juhayna qabilasidan Majdi ibn Amr edi. Uning har ikki taraf bilan shartnomasi bor edi. Nima gap? Nima demoqchisan? U o'rtaga kirib, goh ularning oldiga, goh bularning oldiga chopdi. Axiri hammani tinchlantirib, chiqishi aniq bo'lib turgan janjalning oldini oldi. Hamza ibn Abdumutallibning do'stlari Madinaga qaytishdi. Abu Jahl karvonidagilar bir oz muddat dam olganlardan so'ng Makkaga qarab jildi. Majdi musulmon emasdi. Biroq sulhni va tinchlikni sevadigan, janjalni yoqtirmaydigan bir fitrat egasi edi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam bo'lgan voqeani eshitib, xolis insoniylik qilgan Majidni taqdirladilar. Makkaliklarning kayfiyati buzilgan edi. Ular o'z boshlariga o'zlari balo sotib olganlarini anglab qoldilar. Qo'limizda imkon bo'la turib, ta'zirlarini berib qo'ymadik. Endi boshimizga balo bo'lishlari tabiiydir. Bugungacha qon qustirganingiz odamlarning endi kelib sizlarga himoyachi bo'lishlarini kutganmidingizlar? Muhammad va do'stlarining ketganiga 2 yil bo'lyapti. Ish qilib ular bir ish chiqarmasinlar deb duo qilaylik. Makkada mana shunday gaplar oralay boshladi. Xila vaqt kasal bo'lgan Valid ibn Mughira ziyoratiga Abu Jahl kelganini eshitib sevindi. Demak, safardan qaytibdi-da, deb pichirladi. Chindan xursand qiladigan xabar bor edi. Chunki haftalab yurib boriladigan Shomdek bir mamlakatga karvonni olib borish, qaroqchilarning bosqinidan eson-omon qaytish oson ish emasdi. Kasaling boshingdan arab, tezroq shifo top amakijon. Sog' bo'l ey Abul Hakam. Qalaysan amaki? Yomon emas. Kundan kun tuzalib boryapman. O'zing yaxshi qaytdingmi? Abu Jahl Shomdagi savdo sotig'i yaxshi bo'lganidan gapirib, qaytishdagi ko'ngilni xiriqladigan voqeadan so'z ochdi. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Abdumutallibning o'g'li Hamza 30 kishi bilan yo'limizni to'sib chiqdi. Abdumutallibning o'g'liya? Ha. Ammo tezda daf etdik. Ketmasa, hammasini u dunyoga jo'natib, kallalarini olib kelgan bo'lardik. Ha, Hamza mard odam. Mardlikka mard. Ammo biz bittaga 10 edik. Lot haqqi hammasini sixdan o'tkazardik. Ammo bu voqea yaxshilik belgisi emas, Abu Jahl. Shom yo'li endi tahlikali bo'lib qolibdi. Bu gal 30 kishi bilan chiqqan bo'lsa, endigi safar 130 kishi bilan chiqmaydi deb kim aytadi? Qo'rqma amakijonim. Ularga osonlikcha taslim bo'ladigan odam yo'q. Valid qo'rsindi. Men dunyodan ayrilishimga emas, Ibn Abu Kabshaning ta'zirini berolmaganimga achinaman.
ish qilib dunyodan ko'zim ochiq ketmasa edi. Xafa bo'lma amakijonim, dedi Abu Jahl. Bu ishni o'zim oxiriga yetkazaman. Amin bo'laver. Xotirjam bo'l amakijon. Abu Jahl amakisi Valid ibn Mug'iraga shu gaplarni aytdi-da chiqib ketdi.